Assalomu alaykum hammaga. Undan oldingi video qo'ydim. U video ovozi kelmay qolibdi, eshitilmay qolibdi. Бой im отмена bo'lib qoldi. Hammadan ming bor uzr. И бразилец отказ qildi. И yana ikkita, uchta yana соперник lar ham отказ qildi. Men o'zim xohladim, biz тренировка ni qildik. A, ustoz. Ko'p videolar qo'yib yuboramiz storyga, lentalarga. Hamma qo'rqib, uchta соперник отказ qildi. Endi nima qilamiz? Бразилец bilan to'rtta. Bilan to'rtta. Короче, shunaqa gaplar bo'ldi. Бой imiz bugun nasib bo'lmagan ekan, endi shunday bo'lmadi, короче. И menga yordam qilgan akalar, ukalar, finalist tomonlama от души kim yordam bersa, hammaga от души rahmat. Главный чимкентский брат мой bor, meni akam bor, Aza брат, от души akam. Извини меня, брат. Buyursa, следующий бой da Boburga отказ aka. Assalomu alaykum.